Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchi muxlislarimiz. Mana sizlar bilan yana doimgidek arzonchi aka. Ro'za Ramazon kunida aksiya qilganmiz. Mana oppoq gulimiz, молочный gullarimiz. Xudo xohlasa, Ramazon oyida aksiyamiz. Shogirdlarga ham deyamiz, shogirdlarimiz keldi, xudo xohlasa, mana ishni boshladi. Shogirdimiz birinchi o'rinda laklash jarayonidan boshladik. Lak tayyorlab, уже sepishni boshladi. Xudo xohlasa, bugun erta o'rganib, xudo xohlasa, duo olib ketadi. Mana. Bemalol murojaat qilaveringlar. Ro'za Ramazon kunida kerak bo'lsa ham gipkamerlarimizni o'ta arzon narxda beramiz, aksiya qilib. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefonda gaplashib, bizga karta hisobida tashlab qo'ysanglar ham shu Ramazon oyida amalga oshadi. Bir oydan keyin qilsanglar ham, mana shu paytda gaplashib qo'ysanglar hisob.